Samarqand shahrini Toshkent bilan bog'lovchi M37 yo'lidan Bulung'ur-Urgut, ya'ni 4R47 yo'li 2-kilometrida temir yo'l kesishmasi joylashgan. Shu paytga qadar avtomobillar ushbu kesishma orqali harakatlanganda uzundan-uzun tirbandliklar va tartibsizliklarni keltirib chiqarardi. Agar poyezd o'tadigan bo'lsa, avtomobil yo'lida harakat to'xtatilardi. O'qishga yoki ishga shoshilayotganlar bir necha 10 daqiqalik vaqtini kutishga yoki boshqa yo'l orqali aylanib kelishga sarflardi. Shu kabi muammolarga barham berish maqsadida bu yerda yo'l o'tkazgich qurilyapti. Qurilish bunyodkorlik ishlari Toshkent ko'priklaridan foydalanish unitar korxonasi hamda Farovon yo'l servis mas'uliyati cheklangan jamiyati ishchi xodimlari tomonidan bunyod etilyapti. Ushbu obyektimiz 23 yil dekabrda qurilishi boshlandi. Hozir obyektda 45 ta ishchi xodimlarimiz ishlayapti. Beton, karkas to'quvchilar, keyin qolgan boshqa ishlarni bajarib kelayotgan xodimlarimiz, undan 30 taga yaqin mexanizatorlarimiz bor, shoferlar, hammasi bularning ichida 20 tadan ortiq texnika jalb qilingan. Obyektning loyihaviy qiymati 80 milliard, 24 yilda 24 milliard limit ajratilgan. Shu asosda bizlar hozir ish olib boryapmiz. Yo'l o'tkazgich 2025 yil avgust oyida foydalanishga topshirilishi rejalashtirilgan.